Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston, Samarqand ahli obunachilarim, obuna bo'lib kuzatib turgan insonlar. Xo'p, bugun manzil qayerda? Oqdaryo. Oqdaryo tumani. Sariqo'ja qishloq. Amir Temur jamoa xo'jaligi. Amir Temur jamoa xo'jaligi Sariqo'ja qishlog'ida mana shu Moskvichimiz sotiladi. U yili necha bu? Aka? 85. 85-yil. Kapotni nima ochingda? Metan gazmi? Moy yemaydi. Motor moy yemaydi. Korobkalar qanday? Moy kamaygan ekan, moy solyapti-da bunga. Ha. Kalangalari ham bor ekan mana. Ustida yukxonalari ham bor. Prisibi ham bor, ha? Ha, prisibiga hozir o'tamiz, prisibiga hozir o'tamiz. Bu ko'rsatib olaylik. Bu 100 taligi va 80 talik. 80 talik metan gaz bola ruxsati bormi? Polni hammasi. Zapas balon bor. Bagaj, pritsep, Bagaj, hammasiga. dugalarigacha hammasi bor. Aha. Hovliga yetarli. Motor nima? O'zining akkumulyatori qanday? Yurgizyapti? Akkumulyator ham bitta bosgandan oladi. Ha, motor o'zi motori ham Moskvich motor. Ha, o'ziniki. Ha, suvdami, Moy antifrizdami? yemaydi. Suv. Suvda. Suvda. Ha. Aha. 110 ta gazi bor. Yili necha dedik? 85. 85-yil. Bagajlar bor, hurmatli yurtdoshlar. Mana shu ichki ko'rinishlari mashinamizda. Ma'qul kelganlar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, endi prinsipini ko'rsatdik. Bunda akamiz moltash ekan, payshanba ekan. Nechta mol siqyapti endi? Ina bola mol nechta chiqyapti? Buzov, qo'y. Uchta. Ina bola mollar 3 ta ya. Ha. Hozir maydonlardan 4 ta Bu ketadi. 4 ta. Bu dokument bormi bu prinsipga? Polni. Prinsipga ham dokumenti bor. Polni hammasi. Textalonigacha bor. Bu nechaga necha bort? Baland ekan lekin bort ancha baland ekan. Nechaga necha bilasizmi razmerini? Yo'q, bilmayman uni. Esdan chiqib ketdimi? Mana shu prinsipi, aziz yurtdoshlar. Mavorat hamma narsasi yonadi. Anaki dehqondan bu aka olib sotar emas. Mana shu Moskvichni olib turib, mana shu Moskvichni olib turib, mana shu prinsipi bilan mana shu dehqonchilikka ishlataman degan akalar bo'lsa, mol qo'y toshiyman degan va boshqa maqsadlarda ishlataman degan dehqon akalar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, buni narxi necha pul deyapsiz aka? Endi bir kelishtirib, yopishtirib bir ayting endi. Sotilayotgan qilib ayting. 15. Aytishamiz yana. Aytilishi 15 ha? Xo'p, kamchiligi nima kamchiligi bor? Kamchiligi nima? Ayting, kamchilik bo'lsa ayting. Shu Motor korobka yaxshi, hamma joyda yaxshi. korobkasi hammasi yaxshi. Jigili korobka. Aha. O'ziniki emas, jigili korobka. Moy Aha. topdingmi eshoni? Moy yemaydi, motor qilingan. Aha. Shular olib keldingmi? Kamchiligi yo'q a? Kamchiligi yo'q. Xo'p, 15 kam, Shu mashinda 15 kami bor. 15 kam bor. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 99 99lik 145 145 0270. 0270. Xo'p, bir chiroyli qilib kelishtirib berasiz, ha? Keluvchilar, so'rovchilar bo'lsa. Ha. Kelishtiramiz. Xo'p, salomat bo'linglar aziz yurtdoshlar. Mana shu Moskvich kimga ma'qul bo'lsa, qiziqqan aloqaga chiqingizlar.